Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva, qo'y, qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, bugun 2-iyun 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotexil yonidamiz. Doniyorjon do'stimizni xonadonlariga keldik. Akalar, xudo xolosa Jalolobodda yana qo'chqorlar keldi, yangi. Qayerga desman, Devotexil to'g'risiga. Devodan shunday kirasiz. Ne kadar olasa ki? Birinci on koldaki büyük da olasa. Opsiyonu 34'te mi? Yok. Opsiyonu? Opsiyonu 34'te. 34 başa. 34 İki partiye bu çıkarlardı. Ekiler 3'te 4'te sarıgıdan var. 2'te okudan, kaştan, köylü renk, kora. Hamas bir dilema. Oklar, uruk okları gitti ekiler. Bura kozu mu Danyalcan? Aldı şişeki otuştu başladı. Aldı iki çikötü yaptı. Ha? 12 13 aylık böyle. Kozu çikötü yaptı. Semiz yem var ekiler. Ekiler. Marosim qilaman deganlarga yoki qurbonlikgacha ushab boqaman deganlarga inshaalloh chiroylisidan bor ekan. Gruppalarga podlista qilib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Xatolari, so'zlarimizda, videolarimizda xato ketib qolsa, oldindan uzr so'raymiz. Mana buni qarang, bo'yi 90 santimetrga yaqin. Mana buni qarang. O'ta semiz. Bu o'ta semizidan ham tapalag'idan ekan-da jonivor a. Semizligini qarang. Gap yo'q lekin. Jinne boqsiz yetiladi mana shu qo'y. Jitcha mana yetiladi hozir. Doniyorjon, meda nechta bu? Bu 17 bosh. 17 bosh? 17 bosh. Asfaltga chiqarsak bo'ladi maqa? Devor tagida. 17 ta ekan akalar, soni 17 bosh, qolganlari yana ikkinchi partiya chiqardi, xudo xolasa. Kecha 2 kun bo'ldi, eslaringizda bo'lsa chiqardik. Inshaalloh mana yengil-yengil berilyapti. Aytilgan narxga sotilgan yo'q. Narxda aytib kam bor deyapti, ancha-ancha arzon qilib berilyapti. Qo'ylarning oyoq-qo'llari uzun mana. Videoda ham bilinib turibdi, kichina qo'y emas. En kichinasi ham 80 chiqadi, bo'lmasam oldi 85, 90 ga tatalab qoladigan qo'ylar ekan, xudo xolasa. 80 dan 90 gacha bo'lgan qo'ylar. Balandligi, ha? Ha. Xudo xolasa. Yevishlari zo'r, ha? Yevishlari bexijolat, xudo xolasa. Junlarini o'zingiz olib qo'yibsiz, ha, chiroyli qilib. Ha, junlari tayyor, mana olingan. Junlarini olib qo'yishdi, Jalolobod qo'ylari. Qancha mashinalaringiz optimga? Hayotbek, o'tgan safaringini ham yengil qo'yodik, bu safargisini ham arzonroq qilib qo'yamiz. Xudo xolasa, o'tgan safargini chiqarishimiz uni sizlarga 10 minutda sotdim deysiz. Bu qo'ylarni ham optimiga 2 million 800 mingdan qilib beramiz. 2 million 800 dan. 2 million 800 mingdan. Kami bor-a? A, telefon qilishaversan kelishamiz. Ozginadan xayri bor. Ozginadan xayri bor. 2 million 800 ming, mana 3 million optimiga. Optimiga. 28 dan kami bor deyapti, xudo xolasa. Yemlasangiz ham bo'laveradi. Qurbonlikka ham ketaveradi. Hali hoji tog'alarimiz masalan asosan bizni vodiy yog'liroq qo'y so'yishadi, semiz. Toshkentda masalan o'ta semiz so'yishmaydi. Toshkentlik tog'alarimizga inshaalloh tushadi degan umiddamiz. O'ta unaqa yog'li emasda, lekin qovurg'alari bo'yni to'la, yog'i kamroq qo'ylar, xudo xolasa. Yana bir oy qoldi mag'bag'i. Bir oyga yetib yetmagan vaqt qoldi, o'shaning ichida tushib tursangiz, xudo xolasa yetilaveradi. 2008 dan tushib berasiz-da, hammasini olsa. Hammasi optimga. Masalan, o'zi hayotbek qo'yda o'zi 2 dona yoki 3 dona kichikroq bor xolos. Qolgani standart qo'y. Tanlab olsa 200 ming qo'shiladi, tanlab bersam 100 ming tushadi narxi. 100 ming tushadi. Kichinasi ham tapalaq ekanda, mana kichinasi mono bilan agar uni o'ynasangiz, o'ta semizdi kichinalari. Ana shu kichina ushaganidan. Agar mana shu kichina bo'lsa, semiz narsa. Semizda bu. Hozir mana shunday so'zlaringizdan protsentni beradi mana shu qo'lda. Qovurg'alari ham. Qovurg'alari bilinmay ketganda, hozir videodan olib ushlab ko'rdik. Bo'yinlari ham to'la. Qovurg'a bilingan yo'q. Bu degani yaraydi pichoqqa yaraydi degani. Xudo xolasa. Mana. Telefon qilaverasiz akalar, 28 dan kami bor. Tushib beraman deyishapti-yu, xudo xolasa. Mana eng kattasini bo'yi mana. Mana shuni bo'yi akalar 90 ga yaqin. Qo'zini qarang, qo'chqasi. Qo'zi bo'lsa kerak, qo'zi 2 ekan. 2 yashar bo'lsa. Mana shu arrig'i shu ekan. Ha? Ammo suyagi vabshe zo'r ekan. Urug'ga ham aytadi mana shuni haqiqatdan. Endi urug'ga juda elitniy zo'r bo'lmasa ham 10-15 ta qo'y bor ekanmiz yetaveradi. Qo'shgani bo'laveradi. Uyda kichikroq qo'chqoringiz bo'lsa, shart sotib, semiz bo'lsa sotib, undan almashtirib olsangiz, agar keyingi yil bolalari katta-katta beradi. Xudo xolasa, tavsiya qilaman akalar. Telefon qilaverasizlar. Ikkinchi partiyani ko'ramiz. Puli yengilroq deyishyapti ularda, ha? Bular puli yengilroq. Ha, bularda puli yengilroq. Bularda puli yengilroq variantlar. Yeb ichishiga 1 hafta 10 kun garantiya berishadi akalar. Yemasa, ichmasa, aybi bo'lsa, tirik turgan holatida, avvalo kasal bo'lmasin, nabovda ichidan chiqib qolsa, qaytarib olishadi. Agarda siz yemni ko'p bu yerda bo'ktirib o'ltirib qo'ysangiz yoki oyog'ini sindirib qo'ysangiz, u sizda bo'ladi ayb. Lekin tirik turgan holatida nafas olib turibdimi tirik?
ayıbı olsa kaytarıp kunduzu kaytarıp verişerken ya ki başka koyuya almıştırıp verişerken. Bu masam keyingi partiyani ko'ramiz. Uzoqlashmay turasizlar. Hurmatdagilar, ikkinchi partiya 10 degan soni. Soni 10 bosh, hozirgilardan kichikroq variantlari. Kizeta 75-80 cm atrofidagi qo'chqorlar. Kilolari necha kilo keladi bularda? Kilosi osha 55 kilo bilan 60 kilo atrofida. Nagilar bundan 65-70 ha ular ha? Ha, ularning kilosi ortiqroq. Ular ortiqroq. 65 dan 70 gacha chiqadi ular. Hozirlar ular bulardan ancha katta edi. Ular soni 10 ta ekan. Xudo xolasa rasa boqadigan. Go'sh yo'nalishidagilar urug'likka bo'lmaydi. Go'sh yo'nalishida bodoqchilikka boqsangiz, tezda yetiladi. Qorinli qo'ylarga o'zi qonini savobdi. Faqat yemni berib yetiltirib olsangiz bo'ldi xudo xolasa. Doniyorjon, bular qanchadan? Bularni ham yo'lidan qilib beramiz. Qancha qilib berasiz? Bunu optimga bir joyga olishganga 2 milyon 650 mingdan qilib beraman. Bo'lish narxi qanday? 2 milyon 650 dan. Bo'lishimi kam bormi? Bo'lish narxi. Bo'lish ya. 2 milyon 650 ming so'm narxlar hammasini olganga yetib berishar ekan mana. Bularda hammasini e'tibor qo'y, arig'i yo'q ichida. Tezda yetiladigan variant ekan. Ola go'sh ekan-da. Hammasi yemayib turgan qo'ylar. Ola go'sh qo'chqorlar ekan jonivorlar. Taroziga ham berasizmi ulardan? Taroziga ham beraveramiz. Qanchadan qo'yib berasiz mana shularni? Bular optim olganga 47 mingdan qo'yib beraveramiz. Chiqaring baqa. Optim olganga 47 ming so'mdan qo'yib berasiz. Nagilar birinchilardan qo'yib berasizmi? Qo'yib beraveraman. Ularni ham optimiga 47 mingdan qo'yib beraveraman. Optimiga 47 ming so'mdan olgan kerak ular ham. Qaytaring baqa. Yevichiga bir hafta garantiya. Ha, yevichisi bexijolat. Xudo xolasa. Bekitib qo'yishmasa bo'ldi. 1 milyon 2 milyon 650 dan ha? 2 milyon 650 mingdan. 2 milyon 650 dan bo'ldi, qo'yib yuboring. Bitta shoqi boridan bor ekan. 2 ta ekan shoqi bor. Shoqi ham jindi. 2 cm'dan o'sib qoldi. Akalar qo'y, nima deydi? Go'sh yo'nalishida boqaman degan akalarimizga kletkaga solib boqadigan ekan. Ular katachaga bo'lib-bo'lib boqadigan ekan. Bo'lmasa bitta qo'yib yuborsangiz ham boqsangiz bo'laveradi. O'rtaga bitta balonchadan ilib qo'ysangiz, ajan suzib qashlanib yuraveradi, xudo xolasa. Nomerni ayting Doniyorjon. 99-lik. 846. 846. 47-79. 47-79. İkincisi. 95-lik. 95-lik. 078. 078. 25-55. 25-55. Akalar, sağ bolasizlar. Shuning bilan syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Bordoqchilik yo'nalishida boqaman degan akalarimizga tavsiya qilinadi. Qo'ylar xudo xolasa sog'lom, yebichilarga garantiya beriladi. Siz oyog'idan kelaverasizlar. Sog' bo'ylar hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunda ko'rishguncha.